кофе, молоко, shakar. Ana 3 в одном. Larimiz tayyor. Hammamiz merda qilib hozir o'tirib jiymiz. Gulmiraxon bilan kenayimli qilgan oshlar. Voy dod. Jonim, Alixonim. Aziz do'stlar, hozir Dostonbek G'ulomjonovning tug'ilgan kunlarini nishonlamoqchimiz. Siz uchun qo'shiq. Ukam jonim, ukam. Mani mehribonim, ukam. Ukam jonim, ukam. Mani qadrdonim, ukam. Mani ukam bo'lsa-da. Shakarim ukam san mani, asalim ukam san mani. Oqshom uyqing kelganda erkalab uxlataysan. Jonim ukam, birpasda katta bo'lib, o'zi ham qizli bo'lib qoldi. Ayamga katta rahmat, ana shunaqa yordamchi o'g'illarni tug'ib qo'yganlariga. Dostonbek tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Gulmiraxon singlim bilan baxtli bo'ling. Jonlar, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga doimo sodiq yuring. Dostonbekam, bekonasi o'g'lim, umring uzoq bo'lsin, tanjaning sog' bo'lsin. Bizni baxtimizga Gulmira qizim bilan, Asiya qizim bilan baxtli, saodatli yashayni. Bizni ko'zlarimizni quvnatib, dillarimizni yayratib yuringlar. Yana kelajakda farzandlaringlar ko'p bo'lsin. O'zim adang, ikkalamiz qarashib yuraylik ilohim yoningda. Rahmat. Bo'ladimi? Bo'ladi. Hop, bugun niyat qilib dunyoga doston bo'lsin deb senga doston ismini qo'yganmiz. Shunga yarasha Alloh senga juda ham katta baxt bersin, omad bersin, taxt bersin, pul bersin, yana hamma narsang bo'lsin ilohim. Ijodini gullatib, bunga ilhom beruvchi farishtasi Gulmira qizim ham sog' bo'lsin, uzoq bo'lsin. Akajonim, mani birinchi ustozim. Umringiz uzoq bo'lsin, chechon kasali bo'lmang. Mani baxtimga, Asiyani baxtiga, Gulmira opam baxtiga, ota-onamiz baxtiga, qo'shnilarimiz baxtiga, dunyoning baxtlariga. Hech qachon kasal bo'lmaysiz. Juda ham yaxshi ko'raman. मैं क्या करूँ राम, मुझे बूढ़ा मिल गया। मैं क्या करूँ राम, मुझे बूढ़ा मिल गया। और बूढ़ा मिल गया। मुट्ठु कोरे कमारे हरा, मुट्ठु कोरे कमारे हरा. Sanki doğru बम्बई से आया मेरा दोस्त, दोस्त को सलाम करो. सहेलियां चली करी, फरियाद सुनाए करी करी. सहेलियां करी करी, फरियाद सुनाए करी करी. Uzun reaksiya, kommentariyamni bildirishim kerak. Rahmat hammaga. Sog'a olmaganini aytishim kerak. Eng katta sovg'a shu. Olma, pulga ham sotib olmay, unaqa sovg'a. To'g'ri. Rahmat hammaga e'tibor uchun. Konsertimiz tugadi. Barchanglar baxtimga sog' bo'linglar. Mana shunday ajoyib dasturxonlarni organizatsiya qilgan organizatorlarimizdan o'z minnatdorchiligimizni Mana bildirib organizator. qo'yamiz. Barchaga rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Keyingi yilgacha. Qachon qiling. Sport bu hayot. Demakdir.